Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zidan ham bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zidan ham bo'lsa. Ko'zlarimga qarab holing nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Jumlay jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Jumlay jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Bemor bo'lsam ming bor o'lib, ming bor tirilgan ular. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Ochib duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib oyiga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lim ochib duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib oyiga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qulingman qodir xudo, jon desang jonim fido. Qulingman qodir xudo, jon desang jonim fido. Yurakda bitta sado, yurakda bitta nido. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa. Assalomu alaykum hammalaringizga. Tavallud ayamiz muborak bo'lsin. O'g'illarimiz, qizlarimiz nomidan tabriklaymiz, tabriklaymizmi? Rahmat. Xursandmisiz? O'g'illaringiz aytadigan gaplaringiz? Rahmat, hammasiga sog'-salomat, tashakkur qilamiz. Qanotamizni bir tabriklab qo'yamiz. Onam jannatim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yana ko'rdingiz boshindagi videolarni. Hozir davomini qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, mana shu yerdagi podpisatsiya tugmachasini bosib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Keyin siz ham ota-onangizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, yoki tug'ilgan kunga bizlarga aytmoqchi bo'lsangiz, 94lik 119 1099 raqamiga qo'ng'iroq qilib yoki WhatsAppdan yozib, bizlar bilan bog'lanib tug'ilgan kuningizda taklif qilishingiz mumkin. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday just for you. Bakmasan bakma kiyasan başka we'll be right back.
yanıp bir gözüm. Dünyalar gelsin lan. Bye.
Assalomu alaykum. Amerikami tilagimiz shu qo'shnilarimiz o'g'limdan nevaralarimning oldida sog'-salomat 100 yoshga kirgizdingiz. Uzoq umr, sog'-salomat tilayman. Yurtumuzdan çıksın, sağlamız olsun. Hemeni karımdanla şu yaş filan, doğan yüze, toyla bağırsın. Tebrikimiz yine bu mertliğe, 100 yaşta gidiş. Karı yapmam mı değil mi? Tebrik! Karınandan bir gel yaşamak nesip etki. Kudayım köp aylağı köp yıllağı özü yıldır gel.